Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappe 2022-yilda Realga erkin agent sifatida o'tsa, klub unga 40 million euro to'laydi. PSG forvardi Kylian Mbappe'ning Paris klubi bilan shartnomasini uzaytirmayotgani sabablardan biri ma'lum bo'ldi. Marca nashri xabar ko'ra, fransiyalik hujumchi klubi bilan shartnomani uzaytirmay, 2022-yilda Real safiga tekinga kelib qo'shilsa, katta mablag'ga ega bo'ladi. Qayd etilsa, Mbappe erkin agent sifatida kelsa, Real futbolchining o'ziga 40 million euro to'laydi. Shunga qaramay, Florentino Perez Mbappe transferini joriy mavsum avvalida amalga oshirmoqchi. Ma'lumot uchun, Kylianning parijliklar bilan amaldagi shartnomasi 2022-yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. Futbolchi joriy mavsum Fransiya chempionatida 31 ta o'yinda 27 golga mualliflik qilgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Real Karim Benzema bilan shartnomani uzaytiradi. Real hujumchisi Karim Benzema tez orada klub bilan yangi shartnoma imzolaydi. 33 yoshli fransiyalik futbolchi bilan tuziladigan yangi bitim 2023-yilgacha amal qiladi. Tomonlar barcha shartlar bo'yicha kelishuvga erishdi. Benzema 2009-yildan beri Realda o'ynaydi. U Madrid Grand tarkibida barcha musobaqalarda 559 ta o'yinda maydonga tushib, 279 ta gol va 144 ta assist qayd etgan. Transfer market o'yinchini 25 million euroga baholamoqda. Benzemaning amaldagi shartnomasi 2022-yilgacha mo'ljallangan. Pike umid qilamanki, bu mavsum Real va Atletico oyog'imiz ostida o'rlashmaydi. Barcelona himoyasi Gerard Pike yangi mavsum borasidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. O'tgan mavsum biz uchun yaxshi kechmadi. Xabiz Kubokda zafar quchdik, ammo La Liga va Chempionlar Ligasida sorunsiz qoldik. Yangi mavsum oldidan jamoaning kayfiyati yaxshi. Biz uchun eng muhimi La Ligadagi g'oliblik. Bu borada o'z kuchimizga ishonib, olg'a boramiz. Chempionlik uchun kurashda favorit bo'lish uchun turnirni g'alabalar bilan boshlashimiz shart. Umid qilamanki, Real va Atletico bu mavsum oyog'imiz ostida o'rlashmaydi, deya Pikening so'zlarini keltirmoqda AS. Eslatib o'tamiz, Barsa La Liga o'tgan mavsumida 79 ochko bilan 3-chi o'rinni egallagan edi. Kataloniya klubi yangi mavsumni 15 avgust kuni Real Sociedadga qarshi o'yin bilan boshlaydi. Solskjaer MU'da katta tozalash boshladi. Manchester United bosh murabbiyi Ole Gunnar Solskjaer yozgi transferlarga yetarli darajada mablag' jamg'arish maqsadida asosiy jamoaning 9 nafar futbolchisini sotib yuborishiga ko'ndi. Ma'lumki, Manchester United rahbarlari o'zlari orzu qilgan futbolchilar Jadon Sancho va Rafael Varane transferlarini hal qilib bo'lgan va moliyaviy talablarni bajarish uchun klubga qo'shimcha pul kerak. Manbalarning xabar berishicha, manchesterliklar yaxshi taklif bo'lsa, Anthony Martial va Daniel Jamesni sotib yuborishga tayyor. Manchester Unitedga taklif etiladigan yangi ijrochilar ro'yxatida Saul Niges, Eduardo Camavinga va Ruben Neves bor. Klopp 2 yulduzni ko'zladi. Liverpool bosh murabbiyi Yurgen Klopp yaqin kelajakda uzoq yillar davomida jamoa yetakchisiga aylanishi mumkin bo'lgan 2 futbolchi transferni amalga oshirmoqchi. Ayni paytda liverpulliklar tarkibini Jorginho Wijnaldum tark etib bo'lgan. Jamoa sardori Jordan Hendersonning ham klubdagi kelajagi so'roq ostida turibdi. Uning klub bilan hamkorligi 2023-yilgacha davom etadi. Germaniyalik mutaxassis maydon markazini mustahkamlash maqsadida Rendan Eduardo Camavinga va Leondan Usem Avvarni transfer qilmoqchi. Klopning rejasiga ko'ra, 18 yoshli Camavinga tayanch zonasini mustahkamlaydi. 23 yoshli playmaker Avvar esa jamoaning hujumkorligini keskin oshiradi. Camavinganing transferi 30 million euroga baholanadigan bo'lsa, Avvarni olmoqchi bo'lganlar 25 million eurodan voz kechishi kerak bo'ladi. Manchester City keyinga qancha maosh taklif qilgani ma'lum.
Manchester City Tottenham hujumchisi Harry Kane'ning transferi ustida ishlamoqda. Insider Nicholas Hiraning so'zlariga ko'ra, Aston Villa futbolchisi Jack Grealish bilan shartnoma imzolangandan so'ng Manchester klubi asosiy e'tiborni Jose Guardiola jamoasiga o'tmoqchi bo'lgan Kane transferiga qaratadi. Manchester City Kane'ga 2026-yilgacha shartnoma taklif qiladi. Uning maoshi yiliga 21 million euro bo'lishi ko'zda tutilgan. Icardi'ning kelajagi hal. Fransiyaning PSG klubi hujumchisi Mauro Icardi yozda Parij klubini tark etmaydigan bo'ldi. Bu haqda argentinalik hujumchining o'zi aytib o'tmoqda. Icardi'ning so'zlariga ko'ra, u klubini o'zgartirish haqida o'ylamagan. Tegishli ma'lumotni Twitter'da insider Fabrizio Romano havola etgan. Ma'lumot uchun, o'tgan mavsumda Mauro klub borasidagi barcha musobaqalarda 28 ta o'yinda qatnashib, 13 ta gol urdi va 6 ta golga aniq uzatmani amalga oshirdi. Boateng bir to'xtamga keldi. Himoyachi Jerome Boateng kelajagi borasida qaror qabul qildi. Sky Sport xabariga ko'ra, 32 yoshli nemis futbolchi Manchester Unitedga o'tishi mumkin. Biroq klublarning bunga munosabati hozircha noma'lumligicha qolyapti. Ma'lum uchun, Boateng 1-iyuldan buyon erkin agent hisoblanadi. Uning oxirgi klubi Bavariya edi. Jerome 2011-yildan buyon qizillar safida harakat qildi. Klub tarkibida u 25 ta sovrinni qo'lga kiritdi. Demak, bu kim loyihamizga ham yetib keldik. O'tgan galgi qahramonimizni to'g'ri topishga muvaffaq bo'lgan barcha futbol ishqibozlarimizni tabriklab qolaman. Ha, bu Manchester United futbolchisi Nemanja Matić edi. Birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bergan futbol ishqibozlarimiz bilan tanishing. Endi esa keyingi qahramonimizni kutib oling va ushbu futbolchi kim ekanligini topishga harakat qiling. To'g'ri javoblar keyingi dasturlarimizda. Hammaga omad tilab qolaman. Lautaroning kelajagi oydinlashib bormoqda. Inter hujumchisi Lautaro Martinezning Arsenalga o'tish ehtimoli ancha oshib bormoqda. Bu haqda Amerika matbuoti xabar bermoqda. Hozirda futbolchi London klubining taklifini ko'rib chiqmoqda. Inter o'z moliyaviy qiyinchiliklari tufayli argentinalik futbolchini sotishi mumkin. Arsenal ushbu transfer narxini pasaytirish uchun Hector Bellerinni Nerazzurrilarga taklif qilmoqchi. Lautaro Atletico'ga jalb etilayotgan Alexander Lea gazet o'rnini egallashi mumkin. Pogba qarorini o'zgartirdi. Sky Sport nashri xabariga ko'ra, yarim himoyachi Paul Pogba Manchester Unitedni tark etmaydi. 28 yoshli fransuz klubni yaxshi ko'radi va qizilbislar bilan yangi shartnoma imzolash haqida e'lon qildi. Lekin bu shartnoma uning faoliyatidagi oxirgi yirik bitim bo'lishi mumkinligini tushunadi. Futbolchi Manchester United bilan yozgi transfer oynasiga yetgunga qadar yangi shartnoma imzolashi mumkin. Manchester United Pogbaning shartnomasi bilan bog'liq vaziyat yozda hal qilinishini xohlardi. Lekin klub hozir hamma narsa futbolchiga bog'liqligi haqida xabar qilgan. Manbada aytilishicha, Pol ham jamoada qolmoqchi va klub bilan yangi shartnoma imzolashga tayyor. Eslatib o'tamiz, yaqinda Pogba Mankunaliklar safidan ketmoqchiligi haqida xabar berilgandi. Fransuzga PSG klubi jiddiy tarzda qiziqish bildirgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.